O'zbekim aviakassasidan siz uchun maxsus yangilik. Endilikda siz O'zbekim aviakassasidan O'zbekistondan Rossiyaga va Rossiyadan dunyoning barcha mamlakatlariga aviachipta sotib olishingiz mumkin. Manzil Moskva shahri metro Begavaya 2-chi chiqish yo'lagida joylashgan. Boshqa kerakli ma'lumotlarni esa kommentariyadagi manzil orqali olishingiz mumkin. O'zbekim aviakassasi yangi imkoniyatlar eshigi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Ukrainaning meratvorits agentligining xabariga ko'ra, Checheniston rahbari Ramzan Kadirov UFC dagi g'alabasi uchun Chechenistonlik jangchi Hamzat Chimayevga Gelandewagen sovg'a qilgan. Meratvorisni urg'u berishiga ko'ra, Hamzat Chimayevga Ramzan Kadirov Isroilga qarshi jang qilish uchun Falastinga borishga ruxsat so'ragani uchun ham shunday qimmatbaho avtomobil sovg'a qilgan. Meratvorisni o'z manbalariga tayanib xabar berishiga ko'ra, ayni paytda Chechenistonda maxfiy tarzda G'azo sektori ichkarisida Isroil armiyasi Saxal vakillarini kirib tashlaydigan o'lim guruhi to'planmoqda va bu guruhga faqat va faqat eng tajribali jangchilar olinmoqda. Meratvorisga ishonilsa, Checheniston Saxalni G'azoga qadam qo'yishini kutayotgani yo'q va chechenlarni o'lim guruhi Isroil armiyasi askarlarini G'azoni ichida misli kutilmagan syurprizlar bilan qarshi olmoqchi. Shu boisdan ham bu guruh maxfiy tarzda eng tajribali va urush ko'rgan jangchilardan tuzilmoqda. Meratvorisni taxminiga ko'ra, Ramzan Kadirovni keskin harakat qilishi dunyoga ma'lum va u allaqachon G'azo sektoriga o'sha o'lim guruhini birinchi otryadini yo'llagan bo'lishi ham mumkin. Eslatib o'tamiz, Checheniston rahbari Ramzan Kadirov sal oldinroq o'zini Telegram kanalida G'azoni ichidagi falastinlik aholiga qurbonlar uchun ham dardlik bildirib, katta harflar bilan Checheniston sizlar bilan deya qayd qoldirgan edi. Meratvorisga ko'ra, Ramzan Kadirovning o'sha katta harflari allaqachon G'azo sektorini ichida o'z o'rnini egallagan bo'lishi ham mumkin. Ya'ni maxsus guruh G'azoda bo'lishi ham mumkin. Endi Qo'shma Shtatlar davlat kotibi Antony Blinkenni Pandora eshiklarini yopmoqchi ekani bilan bog'liq xabarga to'xtalamiz. Qo'shma Shtatlar davlat kotibi Antony Blinken 23 oktyabr kuni NBC telekanaliga bergan intervyusida Rossiya bilan Hamas nomini bir qatorda tilga olib, Rossiyani yerdagi turli terroristik guruhlardan biri bilan bir xil maqomga ega degan. Blinken aytishiga ko'ra, nimaymish Qo'shma Shtatlarni ayni damda dunyoda ikki do'sti o'ta og'ir ahvolda turibdi. Bular ham bo'lsa Rossiya bosqiniga qarshi turgan Ukraina va Hamas bosqiniga qarshi turgan Isroildir. Shuning uchun Blinkenga ko'ra, Qo'shma Shtatlar qay yo'l va qancha mablag' bilan bo'lsa-da, bu davlatlarni yolg'iz tashlab qo'ymaydi va ularni frontda g'olib bo'lish uchun qo'lidan kelgan barcha yordamni ko'rsatadi. Blinkenni ta'kidlashiga ko'ra, agar Washington Kiyev bilan Tel-Avivni yolg'iz tashlab qo'ysa, Rossiya va Hamas singari yovuzlar uchun Pandoraning eshiklari ochilib ketadi va ular keyin Qo'shma Shtatlarni milliy xavfsizligiga ham tahdid sola boshlaydi. Shu sababdan ham Oq uy Hamasni Isroil yo'q qilguniga qadar uni yonida turishi va Rossiya mag'lub bo'lgunga qadar Ukrainaga qurol yetkazib berishi shart. Bu gaplardan keyin shuni tushunish mumkinki, Amerika Qo'shma Shtatlari hali beri to'xtamoqchi emas va u urushlarni moliyalashtirishda davom etadi. Endi Isroil urushi soyasida Germaniyada yuzaga kelayotgan dahshatli inqiroz haqida qisqacha so'z yuritamiz. Germaniyaning Bild agentligini 23 oktyabr kuni xabar berishcha, 2024 yilga Germaniya byudjeti uchun umumiy 5 milliard yevro pul yetmayapti. Shuning uchun Berlin Kiyevga qurol sotib olib berishni yo'llarini izlashga tushdi. Boyisa Germaniya tashqi ishlar vaziri Annalena Baerbock xonim 23 oktyabr kuniga bayonotida Rossiyani Isroil urushidan foydalanishda ayblab bo'lib, Germaniyani endi Ukrainaga avvalgidan ham ko'proq yordam berish haqida og'iz ochgan. Annalena Baerbockning va'dasiga ko'ra, Germaniya bundan buyon Ukrainaga 2022 yilgidan ham ko'p e'tibor qaratadi. Bild agentligi e'lon qilgan Germaniya byudjetiga yetmayotgan 5 milliard yevrodan keyin esa Berlinning Kiyevga e'tibori bu safar unga juda qimmatga tushishi aniq. Endi Rossiyaning Sputnik vaksinasi haqida muhim axborot. Rossiya Fanlar Akademiyasi akademigi Aleksandr Ginzburgni Rossiyaning RIA agentligiga bildirishiga ko'ra, hozirgi paytda aniqlanayotgan COVID viruslarini hech birida Sputnik vaksinasi yordam bermaydi va uni endi samarasizligi sabab qo'llamaslik maslahat.
maslahat beriladi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.